Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz hashtaglar, ya'ni hashlar haqida bo'ladi. Hashlar biroz massivga o'xshab ketadi. Massivda o'zini plus minusi bor, hashda ham o'zini plus minusi bor. Ekosini ham joyiga qarab ishlatsang, to'g'riroq bo'ladi. Ya'ni hashni massivdan ustun qo'ya olmayman yoki massivda hashni ustidan ustun qo'ya olmayman. Ekosini ham o'ziga yarasha qulayliklari bor, lekin bir-biriga o'xshab ketadi. Unda boshladik. Hashtag otini davlatlar deb qo'ydim, oxirgida keyin qisqartiramiz. Massivlarda biz mana bunday qovusga olgan bo'lsak, hashlarda mana bunday qovusga olamiz. Birinchi bo'lib bir narsani aytib qo'ymoqchi edim. Biz massivda ko'pincha biror narsa argumentlarga, ya'ni ko'pincha nima berardik? Raqamlar orqali chaqirardik. Masalan, massiv ichida 3 ta argument bo'lsa, chaqirib olish paytida 0, 1, 2 bilan misol uchun uchalasini chaqirib olsak bo'ladi. Yoki obshiy hammasini umumiy qilib chaqiradigan bo'lsak, massivda otini ko'rsatsak, o'shani hammasini chiqarib berardi. Lekin ichidan bittasini yoki ikkinchisini yoki uchinchisini chiqaradigan bo'lsak, o'sha paryadga bizga berilgan, ya'ni chizib qo'yilgan raqamlar bilan chaqirardik. Ya'ni o'zimizni xohishimizda bo'lmagan, lekin o'sha massiv bizga bergan raqamlar tartib bo'yicha chaqirardik demoqchiman. Hashda unaqa emas. Hashda o'zingiz nom berishingiz mumkin. Albatta, hozir men bir uslub qo'llayman, lekin bu uslub simvol deb ataladi, ya'ni o'zbek tilida agar noto'g'ri tarjima bo'lsa uzr so'rayman. Simo deb tarjima qilganman men. Simvol deyiladi rus tilida, ingliz tilida simbol shunaqa bo'lish kerak. Bu belgi mana bunda ikki nuqtadan iborat. Birinchi bo'lib kalit ism beraman va ikki nuqta qo'yaman. Mana bu nimaligini bilishlik uchun, ya'ni o'zni chaqirganimizda O'zbekiston natija chiqish kerak. Keyingisiga o'taman. Virgul qo'yib, bitta argument kaliti bilan tugatyapman. Bu key, ya'ni kalitli so'z, bu value, value. Men inglizcha qanday yozilsa shunday o'qiyapman. Oddiy sodda qilib aytadigan bo'lsak, bu kalit so'z, bu esa argument, ya'ni natijasini chiqarib beradi. Qovus qo'yilgandan keyin Ruby shuna tushunadiki, bu ya'ni bitta nima tugadi hozir. Ikkinchisiga o'tamiz. Kezi. Ba'zi bir texnikiy so'zlarni tushuntirishga qiynalyapman. Tushunishga harakat qilasizlar, chunki bularni o'zbek tilida o'rganmaganman, rus tilida o'rganganman. Shuni hisobiga biroz qiyin bo'lyapti tarjima qilish menga. Kazakhstan deylik, TC 2 nuqta. Xo'p, biz hashni tamomladik. Endi buni chaqirmoqchi bo'lsak, mana bunday uslubda chaqirsak bo'ladi. Masalan, puts davlatlar nuqta, kechirasizlar. Chaqirishda mana bunday uslubda chaqiriladi. O'z 2 nuqta O'zbekistonda o'zini chaqirmoqchi bo'lsa edi. Ha, bahsa. Ruby hash. E'tibor beringlar, xato beryapti. Buning sababi bor. Chunki mana bu ikki nuqtani oldiga qo'yishim kerak va boshqatdan ishga tushirib ko'raman. Mana. O'zbekiston natija chiqdi. Aslida men bu yerda paretka bilan o'ziga O'zbekiston, KZga Kazakhstan qo'ydim, shunaqa qilib Tojikistonga TJ qo'ydim. Aslida xohlagan ismi qo'yishim mumkin. Masalan, ru qo'yib turib, misol uchun bu yerda men uni ruga almashtiraman. Endi chaqiraman. Yana O'zbekiston chiqadi. Bekka kalit so'zga xohlagan narsangizni qo'ysiz bo'ladi. Lekin massivda unaqa emas edi. Massivda strogi paryadka bilan 0 dan boshlanib, o'sha nechta narsa qo'ygan bo'lsangiz, birinchi 0 dan boshlanadi. Bu 0, bu 1, bu 2 edi. Islingda bo'lsa, shunaqa edi. Lekin hashda unaqa emas. Hashda xohlagan kalit so'zingizni o'zingiz qo'yishingiz mumkin.
hash har xil uslubda yoziladi. Men eng o'zimga yoqqan uslubda hozir yozdim. Aslida yana 1-2 uslubi bor yozishda, men hozir shunda ko'rsataman. Masalan, mana bunday uslubi bor. Masalan, us teng mana bunday qilib chaqirsa bo'ladi. Xo'p, tushunilni ham mana bunday qilib o'zgartiriladi. Kezi qilib qoldim. Endi chiqdi. Kezi o'rtaga teng va strelka. Xuddi shuni tejasini qilamiz. Ayni shaklda. Va strelka qo'yib turib, teng bilan strelka kirgizdiramiz. Va betga natijani chaqirmoqchi bo'lsak, masalan, Qozog'iston chaqirmoqchimiz. Kezi. Kezidan oldin 2 qo'shtirnoq ochamiz, kezi qilamiz. Mana bunday qilib chaqiramiz. Hozir buni tozalab tashaylik, ko'rsatishlik uchun olayapman. Qozog'iston. Eng sodda yo'li, men eng o'zimga yoqqan yo'li o'sha 2 nuqtali simvol bilan chaqirishidir. Simvolda aslida yana boshqacha ko'rinishi bor. 2 nuqtani oldinga qo'ysa bo'ladi. Natijada ham chaqirmoqchi bo'lgan paytingizda ham o'sha 2 nuqtani oldinga qo'yasiz. 2 nuqtani oldinga qo'ygan paytingizda mana buni ishlatishga majbur bo'lasiz. Buni ishlatmaslik uchun, mana bu teng bilan strelkani ishlatmaslik uchun nimani o'chirib tashlash kerak? O'chirib tashlash kerak emas, 2 nuqtani kalitli so'zni oxirgisiga qo'yish kerak, oldiga emas. Mana bu qo'shtirnoqlarni qo'yishda keragi yo'q. Misol uchun hozir simvol ishlatilganda-da tushunarlimi? Simvol ishlatilganda ular qo'yish shart emas. Tushunarli bo'ldi. Mana bunday uslubi ham bor. Bundan eng birinchida ko'rgan uslublaringiz ham bor. Chaqirishda agar simvol ishlatsangiz, chaqirishda simvol bilan chaqirasizlar. Mana bunday qilib. Misol uchun Tojikiston. Mayli. Mana shu tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Boshiga qaytmoqchiman. Simvol bilan qolgan paytda holatga qaytamiz. Bitta masalan buni hozir o'chirib tashlab turib, obshi hammasini chaqirsa ham bo'ladi. Misol uchun hash qilamiz, hammasi chiqadi. O'zbekiston, Qozog'iston, Qozog'iston, kezi, Tojikiston, Tojikiston, obshi chiqyapti. Endi masalan ba'zi bir holatlar bo'ladi, sizga faqat kalitli so'zlar kerak xolos bo'lishligi mumkin misol uchun. Faqat kalitli so'zlar bor-ku, qaysi bilan chaqirishingiz? TJ kezi shuna narsalar. Shunda siz case qo'shimchasidan yoki k qo'shimchasidan foydalanishingiz mumkin. Case desam to'g'riroq bo'ladi. Ko'rib turibsiz, faqat kalitli so'zlar chiqarib beryapti. Endi sizga faqat argumentni o'zi kerak bo'lishligi mumkin. Argumentda value osasiz, o'tasiz, ishga tushirasiz. Kechirasizlar, s qolib ketibdi. Faqat argumentlarda o'zini chiqarib beradi. Tushunarlimi? Ya'ni argumentlar bizda nima? O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston. Men misol qilib ko'rsatayapman xolos, xohlaganingizni qo'ysiz bo'laveradi. Ishga tushiraman. Mana. Ishga tushdi. Xo'p, yana bir narsa bor, men bir narsa ko'rsatib o'tishim kerak. O'tgan darslarda, sikl darslarimizda aytish, ko'rsatish esdan chiqdimi? Bir ikkita narsa bor edi, qo'shimcha ularni ko'rsatib o'tdik-da. Birinchidan loop do'ni mana bunday holatda ko'rgansizlar, lekin ishga tushirilmagan holatda men davom etib ketganman, adashmasam, u darsimda ko'rsatmabman. Hozir ko'rsataman. Takrorla deb yozdim buni. And e'tibor beringlar, hozir bu hash darsligidan chiqdim hozir buni. Siklda qo'shib ketyapman. Loop do takrorla deb yozib qo'ydim bekka. Endi shuni takrorlash ba'zi bir odamlar tushunmaganlar uchun ko'rsatyapman. Hozir men loop do'ni o'zini bossam, maytda natijani chiqarsam, tinimsiz takrorla so'zi tinimsiz chiqadi. Mana hozir tinimsiz chiqyapti, putsda belgilaganligimiz uchun uncha bilinmayapti. Arqa-marqa ketyapti-da. Hop, programmani ishga tushirganman, bekor qilaman. Tepa chiqaramiz. Tepa chiqarishda ham iloji yo'q. Shuni printda beray, tushunarli ko'rinadi. Printda beramiz.
yonma çizgiye tolduranını. Clear. Tim mi çıkıp durup da. Ozu aslında ozu bunu ekranda kodda kısaman polni timmasdan takrorlasa ozu kop çıkıp durup da. Onu belki ozu zapsiste önce bilinmesli gibi mümkün. Hop. Çün oldu neyini? Yani cikl bittin asana tınımsız çıkarışlıydı nima bo'ladi. Biz o şeyde break işlettik. Bunu to'xtatishlik uchun break qo'shimchasidan foydalandik. If bilan qo'llagan edik bunu. O'shanda programmadan chiqib ketgan edi. Endi yana bitta narsa bor. Loopdan tashqari, o'zi Ruby'da loopdan tashqari yana boshqa nimalar ham bor, sikllar ham. Aslida bu ham bitta method. Masalan, mana bunday qo'llama bor. 3 times do puts mana shu so'z 3 marta chiqadi. End qilamiz. Ko'ryapsiz, men 3 marta chiqardim. Agar men bu raqamni 10 ga ko'paytirsangiz, misol uchun 10 deb yozsangiz, 10 ta chiqadi shundan. Yaxshi tushunishli, tushunarliroq bo'lishi uchun bunday qilib yozib bey, yonga chiqsa polni hammasi ko'rinadi. Mana 10 marta chiqdi. Takror takror chiqadi. Tushunarlimi? Loop do nimaligini tushunmadinglarmi? Bu yerda yana bir ba'zi bir qo'shimchalar bor. Bu qo'shimchalar masalan for qo'shimchasi i in do puts hop, bunday qilsam uncha tushunarli bo'lmaydi menimcha. Mana bunday qilaylik. 0 dan 10 gacha bu diapazon deyiladi. Range deb ingliz tilida aytiladi, ranges deb aytiladi. Hozir ko'ramiz. E and ishga tushiramiz. Clear tozalab olaylik. 1 dan 10 gacha chiqarib beryapti. Bitta chegara bor. Misol loopda chegara yo'q edi. E'tibor bergan bo'lsalaring, loopda tinimsiz chiqardi va bironta nimani qo'ymaganingizgacha to'xtamasdi. Bu aslida qaysidir ma'noda biroz oldin ko'rsatgan timesni nimasi desa ham bo'laveradi, alternativi desa ham bo'laveradi. Bu yerda hozir ba'zi bir narsalar ko'rsatib o'tdim. Masalan, mana u sizlarga notanish edi. Bu diapazon. Bunga alohida bir to'xtalamiz. Ularni ko'rsataman, xudo xolasa. Va mana shu diapazonga qo'shib nima qilmoqchiman? Bir kichkina programma ko'rsataman sizlarga. Winchesterni format qiladigan simulyator bo'ladi. Haqiqiy programma bo'lmaydi, simulyator bo'ladi. Xudo xolasa, bundan keyingi darslarda o'shani ko'rsatishga harakat qilaman. Bugunga yetadi degan umiddaman. Xudo xolasa, keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.